Assalomu alaykum. Efirda online repetitor ko'rsatuvi. Bugungi amaliy mashg'ulotimiz matematika fanidan bo'lib, mashg'ulotimiz davomida oddiy kasrlar ustida amallar mavzusiga doir test savollarini tahlil qilamiz. Bundan avval esa sizga uyga vazifa sifatida berilgan test savollarining javoblarini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat, ularni tekshirib olishingiz mumkin. Hisoblang. 6 dan 1 qo'shuv 15 dan 1 qo'shuv 35 dan 1 qo'shuv 63 dan 1 qo'shuv 99 dan 1 qo'shuv 143 dan 1 87 dan 37 39 dan 18 78 dan 23 12 dan 7 Doğru cevap D. 78'dan 23. Hisoblang. 4'dan 5 bölü 3 koşu 5 bölü 3'dan 4. 4 butun 6'dan 1 6'dan 5 minus 6'dan 1 15'dan 103. Doğru cevap A. 4 butun 6'dan 1. Hisoblang. 5 bölü 1 koşu 4'tan 1, ayrı 1, ayrı 4'tan 1 bölü 3. 5'ten 4, 5'ten 11, 4'ten 15, 4'ten 9. Doğru cevap D. 4'dan 15. Demak, biz kasrlarni qo'shish, ayirish, ko'paytirish va bo'lish qoidalarini yodga olamiz. So'ng test savollarini tahlil qilishga o'tamiz. Bir xil maxrajli kasrlarni qo'shish va ayirish uchun ushbu ko'rinishda kasrlar berilgan bo'lsa, biz ushbu kasrlarning maxrajlarini o'zgartirmagan holatda ikkita maxrajdan bittasini olib, suratdagi sonlarni qo'shib olishimiz mumkin edi. Ayirish ham xuddi shu holatda amalga oshirilar edi. Natijada ikkita maxrajdagi b dan bittasini olib, A'dan S'ni ayırması suratga yazılar edi. Har xil makrajlı kasrlarni qo'shishda esa biz umumiy makraj tushunchasini yodga oldik. Demek A taqsim B qo'shu S taqsim D ko'rinishida kasrlar yig'indisi berilgan bo'lsa, biz makrajdagi B va D son qiymatlarning eng kichik umumiy karalisini topganimizda umumiy makrajni topgan bo'lar edik. Natijada ushbu ko'rinishda yozib oldik va suratiga ushbu sonlarni ko'paytma sifatida yozib oldik. Natijada A ko'paytiruv D qo'shuv B ko'paytiruv S ko'paytma hosil bo'lib, ularning yig'indisini yozib oldik. Ayirish ham xuddi shu tartibda amalga oshirildi. A taqsim B ayiruv S taqsim D ayirma berilgan bo'lsa, umumiy makraj sifatida B va D sonlarning eng kichik umumiy karalisini topdik. Ularni ushbu ko'rinishda yozib olish mumkin. So'ng ushbu kasrlarning suratlariga D hamda B son qiymatlarini ko'paytirib oling. So'ng A ko'paytiruvda ayiruv B ko'paytiruv S ko'rinishda yozib oling. Endi esa kasrlarni ko'paytirish hamda bo'lish qoidalarini eslab olaylik. Demak, bizga kasrlar berilgan bo'lsa,
ularni ko'paytirish uchun ushbu kasrlarning suratini suratiga, mahrajini esa mahrajiga ko'paytirib yozib oldik. Agar ushbu kasrlarda surat hamda mahrajida o'xshash son qiymatlar, aynan qisqaradigan son qiymatlar mavjud bo'lsa, qisqartirishni amalga oshirdik. Bo'lishda esa A taqsim B bo'lu C taqsim D ko'rinishdagi kasrlar berilgan bo'lsa, aytib o'tdikki, har doim birinchi kelgan kasr qiymat o'zgarishsiz qoladi. Bo'lu amali esa ko'paytirish amaliga o'tkazilib, ikkinchi kasrning surati hamda mahraji o'rnini o'zgartiradi. So'ng kasrlarning suratini suratiga, mahrajini esa mahrajiga ko'paytmasini yozib oldik. Qadrli abituriyentlar, biz sizlar bilan kasrlar ustida amallarni, qoidalarini eslab oldik. Endi esa bir necha test savollarini tahlil qilishga o'tamiz. Birinchi test savoli. Ushbu ayirmani hisoblashimiz kerak bo'ladi. Bunda biz umumiy mahraj berish orqali hisoblashni amalga oshirmaymiz. Aynan kasrning surati hamda mahrajiga e'tibor bering. Demak, kasrning suratidagi 96730 sonini biz mahrajda berilgan 96731 sonini ishtirokida hosil qilishimiz kerak. Ya'ni 52361 sonini ayiramiz. Ushbu kasrning suratini quyidagi ayirma ko'rinishda yozib olish mumkin. 96731 ayru 1. Demak, mahrajida 96731 soni o'zgarishsiz qoladi. Ana endi biz 52361 ayru ushbu kasr ifodani ayirma ko'rinishda yozib olamiz. 96731 taqsim 96731 ayru 1 taqsim 96731. E'tibor bering, ushbu kasrning surat hamda mahrajida aynan bir xil son. Demak, bo'linma 1 ga tengdir. Endi esa biz qavsni tashlab yuborishimiz uchun qavsning oldida turgan manfiy ishorani hisobga olishimiz kerak bo'ladi. Demak, 52361 ayru, chunki manfiy ishoraga musbat ishorani ko'paytmasi manfiy ishorani hosil qiladi. Ushbu natija bizda 1 ga teng edi. Ikkinchi holda manfiy ishoraga manfiy ishorani ko'paytmasi musbat ishorani beradi. Demak, qo'shuv 1 taqsim 96731 soni. Endi esa biz 52361 dan 1 ni ayirib olamiz. Natijada 52360 soni hosil bo'ldi. Qo'shuv 1 taqsim 96731 soni. E'tibor bergan bo'lsangiz, ushbu holatda biz yig'indini aralash son ko'rinishida yozib olishimiz mumkin. Demak, 52360 butun 1 taqsim 96731. Endi esa test savolining javoblariga qaytadigan bo'lsak, ushbu javobni izlaymiz. Demak, ko'rib turganingizdek, A javobimiz to'g'ri javobdir. Bizda hosil bo'lgan natija 52360 butun 1 taqsim 96731 dir. Endi esa ikkinchi test savolini tahlil qilamiz. Demak, ikkinchi test savoli. Bunda ham ushbu ko'rinishdagi yig'indini hisoblashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun avval berilgan kasrning har bir mahrajda turgan yig'indilarni natijasini yozib olamiz. Demak, 1 taqsim 2 qo'shuv 1 taqsim 2 qo'shuv 4 ni 6 ko'rinishda yozib olamiz. 1 taqsim 2 qo'shuv 4 qo'shuv 6 ni esa
12 ko'rinishda yozib olamiz. Xuddi shu tartibda davom etiradigan bo'lsak, 1 taqsim bizda 156 hosil bo'ladi. Endi esa ushbu son qiymatlarni 2 sonning ko'paytmasi sifatida yozib olishimiz kerak bo'ladi. 1 taqsim 2 ni 1 ko'paytiruv 2 ko'rinishda yozib olamiz. Qo'shuv 1 taqsim 6 ni esa 2 ko'paytiruv 3 ko'rinishda yozib olamiz. Qo'shuv 1 taqsim 12 sonini 3 ko'paytiruv 4 ko'rinishda yozib olamiz. Qo'shuv xuddi shu tartibda 1 taqsim 156 sonini 12 ko'paytiruv 13 ko'rinishda yozib oldik. Endi esa ushbu kasrning maxrajda berilgan sonlar ko'paytmasidan foydalangan holatda har bir kasrni kasrlar ayirmasi ko'rinishda yozib olaylik. Demak, 1 ayirib 1 taqsim 2 qo'shuv 1 taqsim 2 ayirib 1 taqsim 3 qo'shuv 1 taqsim 3 ayirib 1 taqsim 4. Xuddi shu holatda 1 taqsim 12 ko'paytirib 13 gacha yozib olsak, 1 taqsim 12 ayirib 1 taqsim 13 hosil bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, takrorlanuvchi son qiymatlar mavjud, ular ishoraga farq qilmoqda. Demak, ularning natijasini 0 ga teng deb olsak, natijada bizda 1 ayirib 1 taqsim 13 hosil bo'ladi. Biz ushbu holatda ayirmani hisoblash uchun umumiy maxraj tushunchasini eslab olaylik. Demak, bizda 1 ni 1 taqsim 1 ko'rinishda yozib olishimiz mumkin bo'lsa, uni ushbu ko'rinishda yozib oldik. Maxrajida 1 hamda 13 sonlari, demak, umumiy maxraj 13 ga tengdir. Bunda 13 ni 1 ga bo'lsak 13, 13 ni 13 ga bo'lsak 1. Demak, sonlarni ko'paytirib, ayirmasini olamiz. 13 kere 1 13. 1 ni 1 ga ko'paytmasi 1. Maxrajida esa 13 hosil bo'ldi. Endi esa ayirmani hisoblaydigan bo'lsak, 12 taqsim 13 hosil bo'ladi. So'ng ushbu javoblardan to'g'ri javobni belgilamoqchi bo'lsak, ko'rib turganingizdek, D javobi to'g'ri javob hisoblanadi. Endi esa navbat 3-chi test savoliga. Demak, 3-chi test savoli. Bunda ushbu tenglikda M va N o'zaro tup sonlar bo'lsa, u holda biz M qo'shuv 2N yig'indining natijasini topishimiz kerak. O'zaro tup sonni eslab olaylik. Ushbu M va N sonlarining eng katta umumiy bo'luvchisi aynan 1 ga teng bo'lishi kerak edi. Buning uchun dastlab biz ushbu tenglikda kasrlarni natijasini hisoblashimiz kerak bo'ladi. Demak, ushbu tenglikni yozib olamiz. 1 taqsim 2 taqsim 1 taqsim 3 taqsim 1 taqsim 4 qo'shuv 1 taqsim 4 qo'shuv 1 taqsim 4 qo'shuv 1 taqsim xuddi shu holatda takrorlaymiz. 1 taqsim 4 qo'shuv 1 taqsim 4 qo'shuv 1 taqsim 4 teng m taqsim n. Ana endi biz ushbu ko'rinishdagi kasrlar yig'indisidan boshlaymiz. Demak, 3 ta 1 taqsim 4 ning yig'indisi bizda 3 taqsim 4 ga tengdir. Demak, buni ushbu ko'rinishda yozib olamiz. 1 taqsim 2 taqsim 1 taqsim 3 taqsim 3 taqsim 4. Xuddi shu holatda 1 taqsim 3 taqsim 3 taqsim 4 teng m taqsim n. Endi esa biz ushbu kasrlarni bo'lib olamiz. Ya'ni 1 taqsim 3 ni 3 taqsim 4 ga bo'linmasini olamiz. Demak, 1 taqsim 2 dastlab 1 taqsim 3 ni 3 taqsim 4 ga bo'lib olamiz. Unga qo'shamiz 1 taqsim 3 ni
3 taqsim 4 ga bo'linmasini. Natijada quyidagi ko'rinishda bo'linma hosil bo'ladi. Endi esa biz bo'luvni amalga oshiramiz. Demak, 1 taqsim 2 taqsim 1 taqsim 3 kasr o'zgarishsiz qoladi. Ko'paytiruv 3 taqsim 4 kasrning surat hamda makhrajlari o'rni o'zgaradi. 4 taqsim 3 ga teng bo'ladi. Xuddi shu holatda ikkinchi bo'luvni ham amalga oshiramiz. Natijada bu tenglikni m taqsim n ga tenglashtirib olaylik. Endi esa 1 taqsim 2 taqsim suratdan suratga makhrajni makhrajga ko'paytirib olamiz. 4 taqsim 9. Bunda ham suratni suratga makhrajdagi sonni makhrajdagi songa ko'paytirib olamiz. 4 taqsim 9 hosil bo'ldi. Teng m taqsim n. Endi esa 1 taqsim 2 ikkita bir xil makhrajli kasrlarni qo'shib olamiz. Bunda makhrajdagi 9 lardan bittasini olib, suratini esa 4 ga 4 ni qo'shganda 8 hosil bo'ldi. 8 bilan yozib olamiz. Endi esa buni m taqsim n ga tenglashtirib olaylik. Natijada 1 taqsim 2 ni 8 taqsim 9 ga bo'linmasini hisoblaymiz. Demak, m taqsim n teng bo'ladi 1 taqsim 2 bo'lib 8 taqsim 9. Natijada birinchi kasrning ko'rinishi o'zgarmaydi. Bo'luv amali ko'paytirish amaliga o'zgarganda ikkinchi kasrning surat hamda makhraji o'rnini o'zgartiradi. 9 taqsim 8. Suratni suratga, makhrajni makhrajga ko'paytirib olamiz. 9 taqsim 16. Demak, bizda tenglikda berilgan kasrlarni hisoblash natijasida son qiymat 9 taqsim 16 ga teng bo'ldi. E'tibor bering. 9 hamda 16 sonlari umumiy bo'luvchiga ega emas. Shu bois bu sonlarning eng katta umumiy bo'luvchisi 1 ga teng. Bu degani 9 hamda 16 sonlari o'zaro tup sonlar. Demak, m sifatida 9 ni, n sifatida esa 16 ni olishimiz kerak. Bizda test savolimizda quyidagi yig'indini hisoblashimiz kerak edi. Demak, m ning o'rniga 9 ni 2 ko'paytiruv n ning o'rniga 16 ni olib kelib qo'yamiz. Hisoblaydigan bo'lsak, dastlab ko'paytmani hisoblaymiz. 2 ta 16 ning natijasi 32. 32 ga 9 ni qo'shib olsak, 41 hosil bo'ladi. Demak, bizda natija bor. Endi esa test savoliga qaytgan holatda to'g'ri javobni belgilab olamiz. Mana test savoliga ham qaytib oldik. Demak, ushbu javoblardan to'g'ri javob A ga teng bo'lib, uning qiymati 41 dir. Endi esa navbatdagi test savoli. 4-chi test savoli. Agar A hamda B uchun ushbu tengliklar berilgan bo'lsa, u holda A va B ko'paytmaning natijasini topishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz avval A hamda B uchun berilgan tenglikdagi ko'paytmalarni ixcham holatda yozib olaylik. Demak, A ni ushbu holatda yozib olaylik. Demak, birinchi qavs ichida 2 ayru 1 taqsim 2 berildi. Biz umumiy makhraj sifatida 2 ni olib, umumiy makhrajni bergach, hosil bo'ladi 2 ni 2 ga ko'paytmasi 4, 4 dan 1 ni ayirmasi esa 3 ga teng. Shu bois 3 taqsim 2 ko'rinishida yozib oldik. Ikkinchi qavs ichida ham ayirmaning natijasi 5 taqsim 3 ga teng bo'ladi. Chunki umumiy makhraj sifatida 3 ni oldik. 3 ni 2 ga ko'paytirib, undan 1 ni ayirib olsak, 5 taqsim 3 hosil bo'ladi. Xuddi shu tartibda qolgan qavs ichidagi ayirmalarning natijasini yozib olamiz. Demak, 7 taqsim 4 ko'paytiruv keyingi holatda 2 ayru 1 taqsim 5 hosil bo'lib, biz 5 ni 2 ga ko'paytirib, uni 1 dan ayirib olamiz. Natijada 9 taqsim 5 hosil bo'ladi. So'ng 11 taqsim 6 natijani olamiz va 13 taqsim 7 ko'paytiruv 15 taqsim 8 ko'paytiruv 17 taqsim 9 va ko'paytiruv oxirgi holatda
10 umumiy makhraj sifatida olinsa, 10 ni 2 ga ko'paytirib, undan 1 ni ayirib olamiz. Natijada 19 taqsim 10 hosil bo'ldi. Demak, A ning qiymati xuddi shu tartibda joylashdi. Endi esa biz B ning qiymatlarini ixchamlashtirib yozib olamiz. B teng bo'ladi. Bunda ham biz umumiy makhraj berib, ushbu kasrli son qiymatlarni yig'indisini hisoblaymiz. Demak, birinchi holda qavs ichida 3 umumiy makhraj, 3 ni 1 ga ko'paytirib, 1 ga qo'shib olamiz. Natijada 4 taqsim 3 hosil bo'ladi. Keyingisida 5 umumiy makhraj, 5 ga 1 ni ko'paytirib, 1 ni qo'shib olamiz. 6 taqsim 5 hosil bo'ladi. Keyingi holatda 7 umumiy makhraj, 7 ni 1 ga ko'paytirib, uni 1 ga qo'shamiz. 8 taqsim 7 hosil bo'ldi. Undan keyin esa bizda hosil bo'ladi 10 taqsim 9, 12 taqsim 11, 14 taqsim 10, 3, 16 taqsim 15, ko'paytiruv 18 taqsim 17 va oxirgi holatda 19 umumiy makhraj bo'lsa, 19 ni 1 ga ko'paytirib, uni 1 ga qo'shib olamiz. Natijada 20 taqsim 19 hosil bo'ldi. Endi esa ushbu son qiymatlarni ko'paytmasini olishimiz kerak bo'ladi. A ni B ga ko'paytirib olishimiz kerak. Bunda e'tibor bering. Har bir kasr son qiymatlari joylashtirildi. Demak, 3 taqsim 2 ni 4 taqsim 3 ga ko'paytmasida o'xshash son qiymatlar mavjud, shu bois yozib oladigan bo'lsak, qisqartirishni amalga oshirish mumkin. Aynan 3 bilan 3 qisqaradi, 4 va 2. Natijada 2 hosil bo'ladi. Ko'paytiruv. Xuddi shu tartibda 5 taqsim 3 ni 6 taqsim 5 ga ko'paytmasida ham bizda o'xshash son qiymatlar mavjud. Biz ularni qisqartirib olsak, natijada 2 hosil bo'ladi. Demak, ko'rib turganingizdek, xuddi shu tartibda bizda jami 9 ta 2 ning ko'paytmasi hosil bo'ladi. Bunda biz uni 2 ning 9-inchi darajasi ko'rinishida yozib olishimiz mumkin. 2 ning 9-inchi darajasini hisoblaydigan bo'lsak, uning natijasi 512 ga tengdi. Demak, test savolining javoblariga o'tadigan bo'lsak, bizda to'g'ri javob sifatida D javob bo'lib, uning son qiymati 512 ga teng bo'ladi. 5-chi test savolida ham biz ushbu kasrlarning yig'indisini hisoblashimiz kerak bo'ladi. Demak, ushbu kasrlarni quyidagi holatda yozib olaylik. E'tibor bergan bo'lsangiz, birinchi kasrning suratida ushbu yig'indi. Bu yig'indini o'zgartirmagan holatda yozib olamiz. 1 taqsim 13, 2 taqsim 17 qo'shuv 3 taqsim 22. Endi esa makhrajdagi yig'indiga e'tibor bering, aynan ushbu kasrlarning makhrajlariga. 39 3 ko'paytiruv 13 ga teng. 51 esa 3 ko'paytiruv 17 ga teng. Demak, biz ushbu kasrlardan 1 taqsim 3 son qiymatni qavsdan tashqariga chiqargan holatda yozib olamiz. Natijada 1 taqsim 13 qo'shuv 2 taqsim 17. E'tibor bering, bu yerda esa 1 taqsim 22 edi, uning dastlabki ko'rinishi esa 3 taqsim 22 ga teng bo'lsin. Sabab 1 taqsim 3 ni 3 taqsim 22 ga ko'paytirganimizda 3 lar qisqarib, bizda 1 taqsim 22 ko'rinishiga kelishi kerak. Xuddi shu holatda biz ikkinchi kasrni ham yozib olamiz. Demak, suratdagi ifodalar o'zgarmaydi. Makhrajdagi berilgan ifodalarda kasrlarning makhrajiga e'tibor beramiz. 16 2 ko'paytiruv 8 ga teng. 26 esa 2 ko'paytiruv 13 ga teng. Shuningdek, biz ishoraga ham e'tibor berishimiz kerak. Aynan manfiy ishorani qavsdan tashqariga chiqarib olishimiz kerak. Natijada minus 1 taqsim 2 ni qavsdan tashqariga chiqarib olsak,
ko'paytiru. Bizda hosil bo'ladi 2 taqsim 17, ayru 1 taqsim 8, ayru 1 taqsim 13. Endi esa ushbu kasrlarning surati hamda maxrajida bir xil ifodalar hosil bo'lganini ko'rib turibmiz. Demak, ularni qisqartirib yuborsak, bizda quyidagi kasrlarni qo'shishga to'g'ri keladi. Demak, 1 taqsim 1 taqsim 3 qo'shuv 1 taqsim minus ishorada 1 taqsim 2. Bu yerda musbat ishorani manfiy ishoraga ko'paytmasini manfiy ishora bilan yozib olamiz. Demak, 1 taqsim 1 taqsim 3 ayru 1 taqsim 1 taqsim 2. Ushbu kasrlarni bo'luv orqali ifodalab olamiz. Demak, 1 bo'luv 1 taqsim 3 ayru 1 bo'luv 1 taqsim 2. Bo'luv amalidan esa ko'paytirish amaliga o'tkazganimizda bo'luv amali hisobiga ikkinchi kasrning surat hamda maxraji o'rnini o'zgartiradi va 3 taqsim 1 hosil bo'ladi. Natijada 3 taqsim 1 3 ga teng. 3 ni 1 ga ko'paytmasa esa 3 ga teng bo'ladi. Xuddi shu tartibda biz ikkinchi qavs ichidagi bo'luv natijasini 2 ga teng deb olishimiz mumkin. Chunki bo'luv amali ko'paytirish amaliga o'zgartirilib, ikkinchi kasrning surati hamda maxraji o'rni o'zgartiriladi. Natijada 2 taqsim 1 hosil bo'ladi. 2 ni 1 ga bo'lsak 2 ga teng, so'ng 2 ni 1 ga ko'paytmasini hisoblaymiz. Demak, 2 hosil bo'ladi. Ani endi 3 dan 2 ni ayirmasi bizda 1 ga teng. Bundan esa test savolining javoblarida to'g'ri javob B javobi hisoblanib, uning son qiymati 1 ga teng bo'ladi. Qadrli abituriyentlar, bugungi amaliy mashg'ulotimizda tahlil qilishimiz kerak bo'lgan test savollari shulardan iborat edi. O'zingiz mustaqil bajarishingiz uchun quyidagi test savollari taqdim etiladi. Marhamat, navbat uyga vazifa sahifasiga. Hisoblang. Qavs ichida 2 dan 1, qo'shuv 3 dan 1, ayru qavs ichida 4 dan 1, ayru 5 dan 1, bo'lingan qavs ichida 6 dan 1, qo'shuv 4 dan 1, qo'shuv qavs ichida 10 dan 1, ayru 8 dan 1. 2 dan 1, 3 dan 1, 2, 3. Hisoblang. 4 dan 3 bo'lingan 5 soni 3 bo'lingan 5 dan 4 marta orttirilsa, u qanchaga ortadi? 4 dan 15, 80 dan 33, 16 dan 9, 5 dan 18. Hisoblang. 2 dan 3 qo'shuv 22 dan 3, qo'shuv 34 dan 5, qo'shuv 44 dan 7, bo'lingan 11 dan 3, qo'shuv 17 dan 5, qo'shuv 22 dan 7. 2 3.2 dan 1 1 2 dan 1. Hurmatli abituriyentlar, bugungi amaliy mashg'ulotimiz o'z yakuniga yetmoqda. Shuning bilan keyingi kelgusi sonda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling.